Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Navbatdagi avtomobilimiz Chery 8 Pro. Avtomobilimiz yili 2023 yil, bosib o'tgan masofasi 80 ming, краска lari toza. Mashinamizni to'rtta Nexia yangi yumshoq baloni, брызговой, порог va тонировка ruxsatlari bor. Mashinamiz ichki holatlari ko'rishlar mumkin. 360 gradus kamera, panorama lyuk, слепая зона, бесключевой доступ va круиз-контроль адаптивный lari bor. Bu mashinamiz 3 qator 7 o'rindiqli bo'lib, baquvvat, yaxshi, zo'r mashina. Xudo xohlasa, olib maza qilib haydaydigan. Bu avtomobilimizni narxi 22 500 dollar. Yana ozgina o'tib beramiz. Bemalol aloqaga chiqib olasizlar, pastda raqam qoldiramiz. Salomat bo'linglar.